Qarindoshlarim. Qachon ayting ko'rgandim sizni? Sizday issiq mehribon yuzni, borib kelib uzmayin izni, yig'laylik qarindoshlarim. Davralarni olib keng shodon, chaqchaqlashib otib xandon, suhbat qurib dildan yonma-yon, ko'rishaylik qarindoshlarim. Chetda qolib ketmasin hech kim, xabar bering topgandim yechim, diydor istab kuydi-ku ichim, yig'laylik qarindoshlarim. Kimda yo'qdir tashvish, hayol, o'y, kim ko'rsatgan qutulib bir bo'y, ayting bugun ishlaringni qo'y, ko'rishaylik qarindoshlarim. Qanday yaxshi diydor ko'rishmoq, quchoq ochib xandon kulishmoq, bo'lib ketdi toqatim ham tog', yig'laylik qarindoshlarim.